Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 2-bobi yo'l harakati sohasini tartibga solishdan iborat. Qonunning 6-moddasi yo'l harakati sohasidagi davlat boshqaruvi haqida. Yo'l harakati sohasidagi davlat boshqaruvi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi, mahalliy davlat hokimiyati organlari va yo'l harakati sohasidagi maxsus vakolatli davlat organlari tomonidan amalga oshiriladi. O'zbekiston Respublikasi Transport Vazirligi va uning tasarrufidagi tashkilotlar, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar Vazirligi Jamoat xavfsizligi departamentining yo'l harakati xavfsizligi xizmati, Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar Vazirligi, Toshkent shahar va Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmalari, viloyatlar Ichki ishlar boshqarmalari, Jamoat xavfsizligi xizmatining yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalari, shuningdek, tuman, shahar Ichki ishlar bo'limlari, Ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmalari, Jamoat xavfsizligi xizmatining yo'l harakati xavfsizligi bo'linmalari, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Davlat xavfsizlik xizmati, O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot va Moliya vazirligi huzuridagi bojxona qo'mitasi yo'l harakati sohasidagi maxsus vakolatli davlat organlari jumlasiga kiradi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 7-moddasi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining yo'l harakati sohasidagi vakolatlari haqida bo'lib, vakolatlari quyidagilardan iboratdir. Yo'l harakati sohasidagi davlat dasturlarini tasdiqlaydi va ularning amalga oshirilishini ta'minlaydi. Yo'l harakati sohasidagi normativ huquqiy hujjatlarni o'z vakolatlari doirasida ishlab chiqadi va qabul qiladi. Davlat boshqaruvi organlarining, mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlarining yo'l harakati sohasidagi faoliyatini muvofiqlashtiradi. Yo'l harakati sohasi bilan bog'liq mutaxassisliklar, kasblar va lavozimlar ro'yxatini, shuningdek, ularga doir malaka talablarini belgilaydi. Yo'l harakatini tashkil etishning asosiy ko'rsatkichlarini shakllantirish, ularning hisobini yuritish va ulardan foydalanish tartibini tasdiqlaydi. Transport vositalari va yo'llarning texnik holatiga, yo'llarda va temir yo'llar kesishmalarida yo'l harakati xavfsizligiga doir yagona talablarni belgilaydi. Transport vositalarining haydovchilarini tayyorlashga, shuningdek, aholiga yo'l harakati qoidalarini o'rgatishga doir umumiy talablarni belgilaydi. Haydovchilarni, transport vositalarini, yo'l harakati qoidalarining buzilishlarini, yo'l transport hodisalarini va yo'l harakati sohasidagi boshqa ma'lumotlarni hisobga olishning yagona tizimini tasdiqlaydi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi qonunchilikka muvofiq boshqa vakolatlarni ham amalga oshirishi mumkin. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 8-moddasi mahalliy davlat hokimiyati organlarining yo'l harakati sohasidagi vakolatlari haqida bo'lib, vakolatlari quyidagilardan iboratdir. Yo'l harakati sohasidagi davlat dasturlarini amalga oshirishda ishtirok etadi. Yo'l harakati sohasidagi hududiy dasturlarni ishlab chiqadi, tasdiqlaydi va ularning amalga oshirilishini ta'minlaydi. Xo'jaliklararo qishloq yo'llarida, tumanlar, shaharlar, shaharchalar, qishloqlar va ovullarning ko'chalarida yo'l harakati monitoringini tashkil etadi hamda amalga oshiradi. Xo'jaliklararo qishloq yo'llarida, tumanlar, shaharlar, shaharchalar, qishloqlar va ovullarning ko'chalarida joylashgan to'xtab turish joylarining, shu jumladan, pulli to'xtab turish joylarining reyestrini yuritadi. Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati bilan kelishuvga ko'ra, xo'jaliklararo qishloq yo'llarida, tumanlar, shaharlar, shaharchalar, qishloqlar va ovullarning ko'chalarida yo'l harakatini tashkil etishning texnik vositalari o'rnatilishini, almashtirilishini, olib tashlanishini va ularga texnik xizmat ko'rsatilishini amalga oshiradi. Yo'l harakatini tashkil etishning texnik vositalari joylashuvini yuritadi hamda ularning joylashuviga muvofiqligi va texnik holati ustidan nazoratni amalga oshiradi. Yo'l harakati sohasiga axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy etadi. Yo'llarga tutash bo'lgan hududlarda xizmat ko'rsatish infratuzilmasi obyektlarini tashkil etadi va rivojlantiradi. Yo'l harakati xavfsizligi tibbiy jihatdan ta'minlanishini, shuningdek, yo'l transport hodisalarida jabrlanganlarga tibbiy yordam ko'rsatilishini tashkil etadi. Xo'jaliklararo qishloq yo'llarining, tumanlar, shaharlar, shaharchalar, qishloqlar va ovullar ko'chalarining, shahar elektr transport yo'llarining, shuningdek, yo'l harakatini tashkil etish texnik vositalarining jihozlanishini va soz holatda saqlanishini ta'minlaydi. Yo'l transport hodisalarining profilaktikasi bo'yicha choralar ko'radi. Aholi o'rtasida yo'l harakati qoidalariga rioya etilishi bo'yicha targ'ibotni amalga oshiradi. Mahalliy davlat hokimiyati organlari qonunchilikka muvofiq yo'l harakati sohasidagi boshqa vakolatlarini ham amalga oshirishi mumkin. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 9-moddasi O'zbekiston Respublikasi Transport Vazirligi va uning tasarrufidagi tashkilotlarning yo'l harakati sohasidagi vakolatlari haqida bo'lib, ularning vakolatlari quyidagilardan iboratdir. Yo'l harakati sohasidagi davlat dasturlarini ishlab chiqishda va amalga oshirishda ishtirok etadi. Yo'l harakati sohasidagi normativ huquqiy hujjatlar va normativ hujjatlar loyihalarini o'z vakolatlari doirasida ishlab chiqadi. Yo'l harakati sohasidagi davlat nazoratini o'z vakolatlari doirasida amalga oshiradi. Yo'l harakati sohasidagi tadbirlarni ishlab chiqadi va amalga oshiradi hamda ularni o'tkazishga doir uslubiy tavsiyalarni tasdiqlaydi. Umumiy foydalanishdagi yo'llarda yo'l harakati monitoringini tashkil etadi va amalga oshiradi. Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati bilan kelishuvga ko'ra, umumiy foydalanishdagi yo'llarda yo'l harakatini tashkil etishning texnik vositalarini o'rnatish loyihalarini tayyorlaydi. Ushbu vositalarni o'rnatish, almashtirish, olib tashlashni va
ularga texnik xizmat ko'rsatishni amalga oshiradi. Yo'l harakatini tashkil etishning texnik vositalari joylashuvini yuritadi hamda ularning joylashuviga muvofiqligi va texnik holati ustidan davlat nazoratini amalga oshiradi. Yo'llarning harakat uchun xavfli uchastkalarini aniqlaydi va bunday uchastkalarda yo'l harakatini tashkil etishni takomillashtirish bo'yicha choralar ko'radi. Yo'l harakatini tashkil etish loyihalarining auditini o'tkazadi. Yo'l harakatini tashkil etishda, yo'llardan foydalanishda, shuningdek, yo'l harakati ishtirokchilariga logistikani tashkil etish va xizmatlar ko'rsatish chog'ida axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy etadi. Yo'l harakati sohasida band bo'lgan mutaxassislarni tayyorlashni, qayta tayyorlashni va ularning malakasini oshirishni amalga oshiradi. Umumiy foydalanishdagi yo'llar bo'yida joylashgan to'xtab turish joylarining, shu jumladan, pulli to'xtab turish joylarining reyestrini yuritadi. Og'ir vaznli, yirik gabaritli, xavfli va maxsus yuklarni tashuvchi transport vositalarining harakatlanish yo'nalishlarini belgilaydi. Shuningdek, yo'l xizmat ko'rsatish obyektlarini joylashtirishni kelishadi. Yo'llarni, temir yo'llar kesishmalarini, shuningdek, avtomobillarga yoqilg'i quyish stantsiyalarini hamda yo'l bo'yi hududlarida joylashgan boshqa xizmat ko'rsatish obyektlarini qurish, rekonstruksiya qilish hamda kapital ta'mirlash loyihalarini yo'l harakatini tashkil etishga oid qism bo'yicha ko'rib chiqadi va kelishadi. Qurilishi, rekonstruksiya qilinishi va kapital ta'mirlanishi tugallangan yo'l obyektlarini, temir yo'l kesishmalarini foydalanishga qabul qilish bo'yicha komissiyalarning ishida ishtirok etadi. Temir yo'llar kesishmalaridan foydalanish, ularning ochilishi va yopilishi tartibini belgilaydi. Ekstremal iqlim sharoitlarida, xususan havo harorati ko'tarilib ketgan sharoitlarda yo'llarning va yo'l sun'iy inshootlarining texnik holatini saqlash maqsadida sutkaning muayyan vaqtida N2, N3 va M3 toifasidagi transport vositalarining harakatlanishini belgilangan tartibda cheklaydi. O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi va uning tasarrufidagi tashkilotlar qonunchilikka muvofiq yo'l harakati sohasidagi boshqa vakolatlarini ham amalga oshirishlari mumkin.